assalomu alaykum aziz muxlis tezkor ukrainaga qotil dronlar yetib keldi aqsh prezidenti Joe Biden ma'muriyati ukrainaga switch blade rusumdagi jangovar uchuvchi qurilmalar yetkazib berishga qaror qildi qayd etilishicha Washington hozirga qadar yuqori aniqlikda nishonga yuruvchi bunday dronlarning faqat yaqin ittifoqchisi buyuk britaniya bilan baham ko'rgan switch blade dronlari aqsh harbiy havo kuchlari buyurtmasiga ko'ra aeroveromen kompaniyasi tomonidan ishlab chiqariladi nishonni o'n kilometrdan aniq uruvchi qurilma faqat bir marta qo'llanilgani sabab dron kommunikatsiya deb ataladi shovqinsiz parvoz qiluvchi kichik hajmli dronlarni payqash mushkul ekani aytiladi hozircha yuzta dona dron yetkazib berishi ma'lum qilingan keyinroq bu raqam yanada ko'payishi mumkin ma'lum qilinishicha vashington yuqori doiralarda ukrainaga mazkur ilg'or jangovar qurilmalarni yetkazish masalasi uzoq muhokama etilgan harbiy ekspertlar svitchblade dronlarini aqlli bomba deb ataydi dvigatel kamera va ichki boshqaruv tizimiga ega qurilma ham piyoda askarlarini mahv etishga mo'ljallangan dronlarni obyektlarga mustaqil holda hujum qilishga dasturlashni imkoni mavjud deyiladi xabarda